Termiz davlat universitetida 2024-2025 o'quv yili qabuli uchun 2-chi va undan keyingi ta'lim bo'yicha o'qishga kirish uchun onlayn ro'yxatdan o'tish davom etmoqda. Geologiya, buxgalteriya hisobi va audit, filologiya va tillarni o'qitish o'zbek tili, geografiya, ijtimoiy ish, iqtisodiyot, matematika, moliya va moliyaviy texnologiyalar, professional ta'lim, axborot tizimlari va texnologiyalari, raqamli iqtisodiyot, tarix, turizm, yurisprudensiya ta'lim yo'nalishlari bo'yicha qabul davom etmoqda. Nomzodlar vazirlikning may.edu.uz platformasi orqali onlayn ariza to'ldirishlari mumkin. Ro'yxatdan muvaffaqiyatli o'tgan talabalar universitet qabul komissiyasi qarori asosida suhbat va imtihon natijalariga ko'ra o'z mutaxassisliklari bo'yicha 2-chi kursdan o'qishni davom ettiradilar. Aytgandek, yurisprudensiya ta'lim yo'nalishlari bo'yicha ham bu yil qabul ochilgan. Shoshiling, ro'yxatdan o'tish 10 avgust sanasiga qadar davom etadi. Murojaat uchun telefon 76 kodi bilan 228-03-40. Batafsil ma'lumot www.tsu.uz saytida.